Jufti halol degani juftga halol degani. O'z juftingdan o'zgaga bilsang malol degani. Jufti halol degani go'yo qushda qo'sh qanot, erkak quyosh, ayoli misli hilol degani. Jufti halol degani umr ham juft degani. Bu zaminga ikkov bir yashash uchun kelgani. Birga ikkov ekkani, birga bo'lar tergani. Zahmat cheksa ikkisi tortar bir bol degani. Jufti halol degani biri libos biriga. Ikkalasi yakdilu egadir har biriga. Hech kimsaga yo'qdir haddi ular ko'ngil siriga. Biri tolsa holidan, biri majol degani. Jufti halol degani bu biri ko'z, biri qosh, simiradi kelsa suv, kemirarmish to'ssa tosh. Muhabbati qarimas, bo'lsa hamki necha yosh. Alloh nikoh bog'lagan baxt va iqbol degani. Jufti halol degani juftga halol degani. O'z juftingdan o'zgaga bilsang malol degani. Jufti halol degani juftga halol degani. O'z juftidan o'zgaga bilsang malol degani.